Assalomu alaykum, Ergash aka. Ergash akani katta qizi-ku. Assalomu alaykum, aka. Uzr, adashibman, kichkina qiz ekan. Man o'g'il bolaman. Ha, yo'q, e. Mana shularni yozib qo'y. Amakim aytgan, umuman qarzga yozma deb. Xona haqingga aytsa ham yozib tur. E, o'rta, yaxshimisan? Bormisan? Necha kech qolib yuribsan? E, dadam ish aytuvdi. Qilmadingmi? Dadam o'zi qilaygan. Ish qilmaganingami? Ishda. Ha, ishda. Uni o'qani endi. E, darmetlar, qaranglar, nima topib oldim. Kim bu qizcha? O'g'il bola ekan. Ha, yo'q, o'g'il bolamisan? Ishonmayapsizlarmi? Yuringlar, давай. Ko'rdinglarmi? Ha, shu pasport shu yerda ko'rsatsang ham bo'laydi-ku, nima ekan debmiz. E, bitta farq topinglar. Yoshing katta. Yo, yaxshiroq qaranglar. Ha, boshing katta. Darmayet. Shaharlikmisan? Ha, Sergelidanman. Ha, o'zimizdan ekansan-ku, Navoiyga yaqin. Bor, tog'a haqing izlab qolmadin. E, amaqing. Har kuni savol. Simichka g'iybat, simichka g'iybat. Yig'ishtiring. Bo'ldi, tashlaymiz. Semichkani tashlaymizda, mana trenddagi полный shirinligini yeb, g'iybat qilamiz. Tabiiy mahsulot ekan, yosh bolalar uchun ham zararsiz. Yosh bola emasmiz u. Зато понятка ng детский-ku. E, garang. G'iybatni tashlash kerak deyapti. Hammasini boshidan boshlaylik. Boshidanmi? Bo'ldi, narigi sinfdoshimiz yerdan qaytib ketdi. Nima deyapsan? Hammasini shundan boshlaganmiz-ku. Jinnimizdan Ilhom akani qizi qaytib kelgan. Shundan boshlaganmiz. Eslab ko'r, ha. Ilhom akani qizi qaysiz? Sana bormi? Ha. Noshing bormi? Ya, nosni ham kartaga sotgan ololmayapman. Endi karta olish uchun ishga kirish kerak. Bitta nos uchun ishga kirmayman-ku. Undan ko'ra nos tashlayman, ancha muncha pul tejaladi. Unda ichishni ham tasha. Ya, uncha pulni nima qilaman? Yangi qo'shiq yozdim, eshitinglar. Ha. Ushyapsiz qo'lingizga asbob, sizniki tormi? Sizniki tormi desa, yo'q, meniki dutor deydi. E, buni ikkitasi aytib bo'ldi. Yo'q, e, bizadan battar darmetlar bor ekanda.